10 yil endokrinologda davolandim. 1 oy, 2 oy o'tadi, lecheniya qilaman. 1 oy, 2 oy o'tadi, to'xtamasdan lecheniya qilganman. O'zgarish bo'lmagan. Bir kunda 8 litrdan suyuqlik har xil narsalarni ichkizgan. Shundan keyin umid uzdim. Kushot. Noyabr oylarida 2024 noyabr, oktyabr noyabr oylarida. 36 yil bo'lgan bo'lsa ularga menga endi 24 yil, 25 yil bo'libdi. Tavakkal qilaman dedim. Allohga tavakkal qildingiz. Men sizga borini aytib 1-2% umid bor deb aytdim. 1% umid bo'lsa ham qilamiz. Iloji yo'q endi. Mana bugun yig'lavordi. Video ham bor, qo'yaman. Hojidadan duo qilgan yerlarni qo'yadi shu yerda, mana YouTube'da. Oxirgi finishga yetib keldi-da, endi bag'iga umid ham yo'q o'zi. Boshqa umid ham qolmaydi. Hali uyqum kelgani yo'q. Narkozda ham uyqum kelgani yo'q. O'zimga sig'maganligimdan. Xursandchilikdan. Men ham yig'lavorayapman deyapman mana. Chunki bu baxtda aka. Uyda ham xursand. Siz bilan 24 yil yoningizda yonma-yon turdi-da shu ayol. Turdi. Og'ir kuningizda ham, issiq kuningizda ham tashlab ketmadi. To'g'rimi? Tashlab ketmaydi. 24 yildan beri farzand ko'rish ilinjida yurgan inson qarshimda o'tiribdi. Bu videoni o'tkazib yormang, oxirigacha kuzating, chunki siz uchun yoki sizni yaqinlaringiz uchun albatta manfaatli bo'ladi. Sizni ham yaqinlaringiz bir necha yillardan beri, ya'ni 10 yil, 20 yillardan beri farzand ko'ra olmayotgan bo'lsa, ushbu ma'lumotlar aynan siz uchun. Hozir qarshimda turgan inson bugunda o'zida operatsiya bo'ldi. Operatsiyadan keyin qarshimda o'tiribdi mana. Ushbu insonda sen farzandli bo'la olmaysan. Senda imkoni yo'q. Bola bahvol yoki donor qil degan gaplarni eshitishgan. Va ushbu gaplardan so'ng bizni ijtimoiy tarmoqda, ya'ni YouTube, Instagram sahifamizda ko'rgan va hozir qarshimizda juda katta xursandchilik bilan o'tiribdi va o'zi rozi ushbu suhbatga. Aytmoqchimanki, azospermiya yoki bepushtlikdan har qanday og'ir darajalarda ham fan tomonidan yechimlar qilsak bo'ladi. Avvalo Allohning izni bilan, biz sababchi xolos. Xo'p aka, bu suhbat hozir balki millionlab odam ko'rishi mumkin, balki 10 minglab odam ko'rishi mumkin. Lekin shu odamlar uchun ham manfaatli bo'ladi. Sizdan men bor narsani aytib berishingizni iltimos qilaman va men fikrlarni jamlab sizlarga yoritib boraman. Qayerlarga borgansiz? Mana 24 yildan beri savollar, yurakdagi armonlar qolgan. Muammo boshlanishi 2001-yilda o'ylanganman. 1 yildan keyin kelib chiqishga boshlagan bu muammo. O'zimizdagi urologlarga bordim. Sizni kasalingiz endokrinolog bilan uchraydi dedi. Endokrinologga bordim. 10 yil endokrinologda davolandim. 1 oy, 2 oy o'tadi, lecheniya qilaman. 1 oy, 2 oy o'tadi, to'xtamasdan lecheniya qilganman. O'zgarish bo'lmagan. Oxiri farzand asrab oldi deyishdi. O'shandagi bo'lib ketishi mumkin deyishdi. 2011da bitta qiz asrab olganman. Aytdi, uydagilar yaqinlari bergan deb aytdi. O'zimni qaysinim tug'ib bergan. Bojam bergan. Hozir o'sha boqib nima qilaman? Qizingizdek ko'rasiz. Qizim, men bilan ko'pga bo'lgan. Bir kun, 2 kun safarga chiqib qolaman, ish bilan bo'lib. Ertasi kuni boshlaydi to'polon qilib. Dadam qani? Telefon qilishni. Keyin bir nima bo'ldi? Karantin paytida Toshkentda bitta androlog bor ekan deyishdi. Unga keldim. Unga kelganimda u ham bu narsa deb aytmaganda, bir kunda 8 litrdan suyuqlik har xil narsalarni ichkizgan. 8 litrdan. Oxiri 10 kungacha ichdim. 10 kundan ga bordim men. Bordim. Borsam urolog bor ekan. Sanda qiyin bu narsa bo'lishi degan. O'shandagi o'zi umid uzish boshlaganman. Umid uzdingiz pashti. Uzganman. Karantin o'sha 2020da karantin o'sha oxirida umid uzganman. Keyin anchonga borasan deyishdi. Uydagilar to'p kelishadi. "Kev o'g'lim boray" deylar, onam. "Kev bir kelaylikchi, bir natija bo'lardi" endi. Oxiri Chusga bordim. Chus o'zimizda Namangan viloyati Chusda oddiy nimada ko'radigan bor ekan. U aytdiki, "Yo, sizni ko'rib ko'rish kerak" dedi, "Yo, bo'lmasa nima qilish kerak? Bo'lmasam umid yo'q" dedi. Tuxumni ochib ko'rish kerak deb Chusdagi o'g'ilga aytdi. O'zicha aytdi. O'zicha aytdi. Shundan keyin umid uzdim. Kushot.
noyabr oylarida 2024 noyabr, oktyabr, noyabr oylarida edi. Ukam sizni YouTube'dan ko'rib, didomlarga tashlagan. Ha, ukangiz. Ukam, shu o'zi kecha kelgan, bugun kelgan ukam, birga kelgan ukam YouTube'dan olib didomlarga tashlagan. Meni o'zimga aytgan xijolat qilib, didomlarga tashlagan. Sizni mana shu Endi suhbatda. 24 yildan beri akamni ko'nglini ranjitib Ha. qo'ymanmikan degan savol bo'lganda aka. Shuni ukam shunaqa dedi. Didomlar bilan kechgacha birgamizda, ishimiz bitta. Didomlar o'g'lim mashi bor ekan dedilar. Endi keyin kirishni boshladim. Undan Instagramga o'tdim. Kuzatdingiz meni. Kuzatishni boshladim. Uzoq kuzatdingiz, ishonch hosil bo'lish uchun. Ha. Avgust yo iyun oylarida 19.55 bepushtlikni Ha. deb chiqdimiz. Operatsiya qildim, Ha. bitta urug', ha. Shunda chiqdi. Ha, endi mana shu 1-2 oyda ishlarimni bitkazam, o'zimning firmam bor. Ishlarimni yakunlab, shuni ketini uzaman dedim. Keyin oktyabr oyida 60 yoshli otaxonni 36 yillik bepish. ha, uni olib chiqdingiz. Aha. O'zimda ishonch paydo bo'lish boshladi o'shandan keyin. Ha, 36 yil bo'lgan bo'lsa ularga, menga endi 24 yil, 25 yil bo'libdi. Aha. Tavakkal qilaman dedim. Allohga tavakkal Ha. qildingiz. Aha. Keyin yangi yilga yaqin qoldi, dekabr boshlarida adminingizga telefon qildim. Instagramdan oldin yozdim. Nima muammo deyishdi. Siz yaqinlaringizda deb nima bo'ldi? Keyin aytdim, telefon nomeri tashlang dedi. U tepada nomeringlar bor ekan, qaramagan ekanman. 0303. Nomer tepada turgan ekan, men pastdagi videolarni, nimalarni, kommentarlarni o'qiyapman, tepadagi nomerga qaramayman. Keyin nomerni tashladilar. Aha. Adminingiz. Kechib qaytdi, kechqurun yozdim, kechasi uyga kelib, ko'ray o'tirib, chatga yozdim. Ha, boraman deb. Ha, boraman deb. Kechasi nomer tashladilar. O'zgidaydi bir 11-12larda. Aha. Ertasi kuni 10larda telefon qildim. Didomlar chaqirib, o'g'lim, sen Toshkentga boraman deganding. Deyish boshladilar. Nollar deda gaplashdim. Desam, kim bilan gaplashding? Endi Instagramni sizning nimangiz, profilingizni ochib, didomlarni qo'llariga berdim. Boraylik o'g'lim. Mana boshladim tavakkal deb. Siz bilan Uyga birinchi kun kelganimda faqat didomlar bilganlar xolos bega kelishim. Ha, ha. Boshqa hech kimga aytmaganman. Ha. Uyga ham aytmaganman. Endi abamlarga ham aytmaganman, onamlarga. Demak, hozir xursandchilik katta bayram. Ha, uyda bayram bo'lib ketgan. Hech kimga aytmaganman. Endi birinchi kun kelganimni. O'sha siz payshanba kuniga qilaylik desam, yo'q, juma kuniga qilamiz dedingiz operatsiyani. Ha. Endi kecha borib, o'sha kuni sirasi uxlamasdan kutib o'tirgan ekanlar. Tumanda men kechqurun 10larda kirib o'tdim. Ha. Uyga kirasan dedilar. Men alohida hovli qilib chiqib ketganman o'zi. Ha, kiraman dedi. Xotirjam bo'ling, kiraman dedi. Kirib, oxiri o'sha siz bilan gaplashganimizni hammasini aytdim. Dedi, 1-2% umid bor ekan xolos. Desam, 1% umid bo'lsa ham qilamiz. Mablag' yetarli. Men sizga borini aytib, 1-2% umid bor deb aytdim. Ha, 1% umid bo'lsa ham qilamiz. Iloji yo'q endi. Bo'lmasa, agarda yo'q deysa, o'g'il farzand asrab olishga harakatini qilamiz. Harakatini qilaman. Endi mablag'imizda muammo yo'q o'zi asli. Keyin boshladik. Ertasi kuni men birga boraman deyish boshladilar. O'zim boraman dedi. Men o'zim ketaveraman desam, yo'q. Boraman deb turib oldilar. Bo'lmasam 70 ga borib qoldilar. Otani duosida aka qarang. Mana billa kelib, mana bugun yig'lab yordi. Video ham bor, qo'yaman. Hoji dadam duo qilgan yerlarni qo'yadi. O'g'lingiz farzandli bo'la oladi. Hoji dada inshaalloh bo'ladi. Sizni xursandchiligingizni eshitib, ukangizga ham, dadangizga ham ko'z yosh keldi. Chunki hech qaysi farzandimda yo'q edi, bu o'g'limda shu deb turib, menda armon bo'lib qolyapti bolam dedi-da. Bundoqda uydagi eng katta farzandman. Hovlini o'zida, o'zimiz katta hovlini o'zida yaqin 10 ta nevara bor. Yalga nevaralari uylanadi. Yo'q, hali kichkina, hali hammasi menga yopishgan. Dedasini tanimaydi. Amakisiga. Ha, menga yopishgan hammasi. Urib olsam ham, so'ksam ham men bilan yuradi. Birpasga yaqinlashib keladi. U hovlini o'zida. Endi singillarimda ham 4 tadan 5 tadan bor hammasida. Endi ikkita ukamniki o'zi yaqin bir 8 ta bor-da.
Men keluvdingiz nima deb aytdim aka? Mana keldingiz, kuzatdingiz 1 yildan beri. Siz bilan ko'rishdik 2 kun oldinmi, 3 kun oldin. Ha. Gaplashdik. Aka, men sizga mana nimaga bu odamlar uchun qiziqda. Ya'ni sizni moyangiz razmeri qancha deb aytdim va sizga necha foiz shans bor dedim. Umid qancha aka? Bu narsani nima qilsak, sizning yechimi $1 million dori-darmon sarflang dedimi, demadimmi? Shular Yo'q. odamlar uchun qiziq. Shuni aytib bering. Man oldiniga siz kelganimda sizmas ekan, shogirdingizlarmi? O'sha kishi ekan. Ikkilanib ham qoldim. Ha. Chunki men ertalab operatsiya qilaman, bu yerda kelaman deb ishondim. Ha, ertalab kelganimda o'zi ikkilanib ham qoldim. Siz yo'q ekansiz. Boshqa joyga keldimmi deb ham o'yladim. Keyin pastga tashqariga chiqdim. Nimadir narsaga tashqariga chiqqanimda siz zinadan ko'tarilib chiqdingiz. Ha, to'g'ri kelganman dedim. Ha, keyin bu nima qilib haligi genni tekshiraylik dedik. Genetikani ko'raman. Ko'rsam ham nima qilaman? Baribir ochaman. Ha? Nima qilamiz? Dedingiz, ochamiz dedim. Vaqt o'tib ketyapti dedingiz. Ha, endi vaqt oxirgi finishga yetib keldi-da. Endi bag'iga umid ham yo'q o'zi. Boshqa umid ham qolmaydi. Bugun nima bo'ldi keyin? Ha, o'zimga sig'mayapman. Kechasi hatto kechasi uxlamasdan kelganman. Yo'lda, yonimda ukamni mashina mindirib oldim, o'zim yonida keldim. Ko'zimni yummasdan kelganman. Hali uyqum kelgani yo'q. Narkozda ham uyqum kelgani yo'q. O'zimga sig'maganligimdan. Xursandchilikdan. Ha. Qanaqa bo'ldi? Tuxumingiz o'zi kichkina tirnog'imchalik-da sizni. Sizda necha marta shans bor? 1 marta bor aka dedim. 1 marta oxirigacha qarayman dedim, ha? Urug'lar qanaqa qilib ko'zingiz bilan ko'rdingiz va qanaqa qilib sanadingiz? O'zimda yo'q edim. Sanashga ham nima qilmaydim-man. Bu bitta haligi turk baqiruvdilar, o'zimga sig'masdan qaltirashni boshladim. Turk embriologimiz spam bor dedi, to'g'rimi? Bu baxt. Ha, o'shanda o'zimga sig'masligini boshladim. Shuncha vaqtdan beri YouTube sahifamizga manfaatli videolar joylab boryapmiz. Asosiy maqsadimiz insonlarda, jamiyatning ichida urologik muammosi bor insonlarga yordam berish. Ya'ni jinsiy olatda muammo bormi? Qiyshiqlik yoki jinsiy olat turmayaptimi? Yoki farzandsizlikdan qiynalanyapsizmi? Spermogramma tahlillarida sizda urug' ko'rsatkichlar nol ko'rsatyaptimi? Farzandingizni muayiklari o'z yorug'i xaltasida emasmi? Unda quyidagi nomerlar orqali bizga murojaat qiling. Biz sizga sifatli ma'lumot va sifatli yechimni qilishga harakat qilamiz. O'zimga o'zim ham sig'mayapman hali o'zimga ham hali tuzuq kelganim yo'q hali. Xuddi shunaqa farzandsizlik bilan mana necha yillardandir qiynalgan insonlar bor. Vaqt sarflayapti, boshqa o'ylayapti, puli ketyapti, mablag'i ketyapti. Pul topish oson emas. O'zbekiston sharoitida ham, boshqa davlatda ham. Musofirda yurgan insonlarimiz, do'stlarimiz qancha. Ularga nima tavsiya berasiz aka? Kelishsin, ko'rishsin, oxirgi natijagacha yetib borishsin. Boshqa izoh yo'q, a? Boshqa izoh yo'q. Do'stlar, ko'rib turibsizlar, akamiz so'zlarini yuragida hozir kamerada menga qarab turganimdan ko'zlar yoshlanyapti. Chunki bu katta baxt. 24 yil kutilgan baxt. Bunda endi 5 yil, 6 yil oldin kelganda balki biz bir nechta dona emas, ya'ni 10 dan ortiq emas, balki bundan ko'proq urug' topishimiz mumkin edi aka. Endi avvalo Alloh bugungi kunda aytgan ekan, sizda yoki yaqinlaringizda bepushtlikda og'ir darajalar azospermiya chiqyaptimi? Birovni urug'ini ek deyishyaptimi? Bunga siz do'stona maslahatim qarshi chiqishingizni talab qilaman, so'rab qolaman to'g'rirog'i. Chunki hozirgi meditsinada mana o'zi akamiz operatsiyadan chiqib 2 soatdan keyin yonimda o'tirib, qarshimda xursandchilik bilan o'tiribdi. Demak, buni yechimi bor va operatsiyadan chiqib onamga telefon qildim. Telefon qildingizmi? Telefon qildim. Desam, gapira olmaylar, yig'ilibdilar. Ular xursandchilikda aytgan. Ha, dedamlar gaplar aytgan ekanlar. Nima qilibdilar? Keyin bolalarim ayolim ketdi. Uyda o'tira olmay, katta hovliga kelgan. Ha. U ham qanaqa qilib so'rashni bilmagan. Endi uyda ko'pchilikka unaqa gapirilmagan. Xursandchilik bor ekan. Deganlardaki u ham o'ziga sig'may o'yga ketibdi. O'zi 5 marta telefon qildi. Ha. Xursandmi? Xursand. Men ham yig'lab olay deyapman mana. Chunki bu baxtda aka. Ha, uyda ham xursand. Siz bilan 24 yil yoningizda yonma-yon turdi-da shu ayol. Turdi. Og'ir kuningizda ham, issiq kuningizda ham tashlab ketmadi. To'g'rimi? Ha, tashlab ketmaydi. Sizlar bir-birlarga juda qadrli insonsizlar. Bu Alloh bitta inom berdi. Endi eko jarayonni ham oxiriga yetkazib olsak, ayolingizni
folikulalari yaxshi bo'lib yorilib bersa, inshaalloh jar chaqaloqni olib kelganingizda ham natijani qo'yamiz aka. Albatta. Quchog'ingizga olib, Allohdan so'raymiz bu narsani. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Ishonch foizi ko'tarildi-ku. Ha. 2%li narsa hech bo'lmaganda 20%, 30%ga ko'tarildi-ku hozir. Bu ustiga xursandman. U natijada aka. Ha. Muhimi akamiz mana qarshimizda turibdi. Akamiz bepushtsan degan narsani eshitib 24 yildan beri har kuni o'rib tiriladi. Har kuni shu savolga javob oladi. Bugun savollariga javob oldik va xursandchilik. Aytmoqchimizki, sizda yoki yaqinlaringizda bepushtlikni har qanday darajasi, ya'ni azospermiya holati yoki spermatozoidlar morfologiyasida qanaqadir o'zgarishlar bor, nekrozospermiya holati va boshqa andrologik muammolar bo'lsa, nomerlar qoldiramiz. Bemalol bizga murojaat qiling. Biz sizga Yevropa standartlariga asoslangan holatda, ya'ni Yevropada nima bo'layotgan bo'lsa, bu yerda ham xuddi shu muolajalarni o'tkazishga bizning imkoniyatimiz va shansimiz bor. Bu bizni prezidentimiz bizga ochib berayotgan imkoniyatlari kengligi. Aytmoqchimanki, mana sizga yaqqol bir inson o'z dardini aytib berdi. Keyingi safarda ushbu kamerani qarshisida yaxshi niyatda siz bo'lishingiz ham mumkin. Bizni kuzatishda davom eting va bizga obuna bo'lishni unutmang. Nima deysiz aka? Obuna bo'lib kelish kerak, bo'lish kerak. Kuzatsin-a? Kuzatish kerak. Xursandmisiz? Xursandman. Xudo xolasa, xursandchilik ko'z yoshlari. Bizni kuzatishda davom etinglar do'stlar. Xursandman.